La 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 nima bo'layapti zamonga, ayting kim javob beradi? Kimdir o'z foydasi uchun boshqalarni aldab yuradi. Kimdir 5 daqiqalik lazzat deb oilasidan kechmoqda. Mehr va sadoqat o'rnini sovuq dunyo egallamoqda. O'g'illarimiz shimlarini tor qilib kiyib yurmoqda. Qani erkaklik iffatimiz, qani g'urur, qani hayo? Qani o'zbek o'g'lonlari, qani mardlik va matonat? Erkak degan nomni asrash emasmi buyuk saodat? Qizlarimiz ijobni niqob qilib olgan zamonda, asman unutilib qolmasin qalblar tubida. Qani iboli qizlarimiz, qani orli kelinlar, kimga o'rnak bo'layapmiz bugun, ayting ey insonlar? Bugun yoshlarimiz tarbiyasi qay tomon ketmoqda? Qalbga nur berar nasihat nega ortda qolmoqda? Bugun zamonga ne bo'lmoqda? Kim buning javobini topar? Kelajakni asraydigan avlod qayerlardan chiqar? TikTok, Instagram ochsam qalbim sinib ketmoqda. Kimdir ko'rinish uchun ozligini unutmoqda. Bir paytlar hayo bilan yashar edi ko'plab inson, bugun esa shon shuhrat deb yo'qolmoqda asl vijdon. TikTok keldi olamga, kimdir kim bilan behuda ovora, kimdir yolg'on kulgu bilan yashar, qalbi esa bemora. Bir lahzalik mashhurlik deb umrini sovurmoqda, or-nomusni unutib o'z yo'lidan adashmoqda. Qo'lida sigaret bilan hayo haqida so'zlamoqda, asl liboni ko'rsatmay uni faqat ko'z-ko'z qilmoqda. Qani bugun shu kunga keldikmi deyman o'ylab ba'zan, ajdodlar orzulari shumi ey aziz inson? Qani erkaklik g'ururi, qani mardlik, qani vafo, qani ota nasihati, qani ona bergan duo? Har bir farzand o'z yo'lini topib yashasa edi, hayo, odob, hurmat bilan umrini bezasa edi. Biz kimlarga ergashyapmiz, kimni o'rnak qilyapmiz? Qalbimizni boyituvchi yo'llarni unutmayapmizmi? Bugun yoshlar ko'radigan narsa ertangi kun bo'ladi. Bugun ekilgan urug' ertaga meva berib qoladi. Kel birodar, g'ururimizni yana qayta uyg'otaylik. Ajdodlardan qolgan o'rni qalbimizda asraylik. Qizlarimiz iboli, o'g'illarimiz mard bo'lsin. Har bir oila baxt topib, xonadonlar obod bo'lsin. Zamon yomon emas aslida, inson o'zgarib ketmoqda. Qalbdagi pok niyatlar ba'zan yo'ldan chetlamoqda. Keling, yana mehr bilan bir-birimizni asraylik. Farzandlarga yaxshi odob, yaxshi so'zlar o'rgataylik. Nima bo'layapti zamonga degan savol yurakda, javob esa yashiringan har bir inson tilagida. Hayo bilan yashaganlar hech qachon xor bo'lmaydi. Or-nomusni asragan xalqning qadri so'nib qolmaydi. Keling do'stlarim, bugun ortga qaraylik. TikTok, Instagram behayoni bir zum unutaylik. Oila bag'rida o'ynab kulaykin, qani TikTok, Instagram? Yaxshimi shirin jaji bo'lar o'ynaganimi? Do'stlar davrasida hazil huzul qilaykin. Davralarga qarasak havzi bilan uziq bo'lida. Telefon kimdir Instagramda, kimdir
TikTokda battle ko'rmoqda. Tirikmiz ammo o'lganday. Qani mehr, qani gurur,